Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, aziz hamyurtlar, sihat salomatlikda omonlikda bormisiz? Qishning ayozli kunlarida hammangizni sihat salomatlikda, oilaviy xotirjamlikda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Biz nihoyat Navoiy viloyatidagi Yurak amri xayriya va saxovat loyihasini juda chiroyli, juda go'zal ravishda nihoyatga yetkazdik. Alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin. Biz imkoniyatdan foydalanib, Navoiy viloyatidagi safarimizga befarq bo'lmagan tadbirkorlarni, sahiylarni, ko'ngillilarni, xizmat qilganlarni, hamma-hamalarni e'tirof etamiz. Hamma-hamangizdan Alloh rozi bo'lsin. Baraka topinglar. Haqiqatan ham yurtning koriga yaradingiz. Inshaalloh bizning safimiz yanada yaxshi insonlar bilan, yanada sahih insonlar bilan to'lishidan biz umidvormiz. Va xursand bo'lganimiz Navoiy viloyatida ham asta-sekin o'ziga xos ko'ngillilardan tashkil topgan mana shunday xayriya loyihalari paydo bo'layotgani. Men nazarimda bu fikrimga bu yerda yig'ilgan hamma bizning ishtirokchilarimiz qo'shilishadi. Biz kutilmagan ravishda Navoiylik qadrdonlarimiz bilan yanada safimiz kengaydi. Nima deng do'stlar? To'ppa-to'g'ri biz Navoiy viloyatiga kelib juda ham xursand bo'ldik. O'zi Navoiy viloyatiga kelganimizda hamma yoq oppoq qor bo'lib bizni Navoiy viloyati kutib oldi. Bu oqlik belgisi ko'ngil oqligidan deb bilamiz. Navoiy viloyatidagi do'stlarimizdan so'raganimda, aynan men so'raganimda aytishdiki, Navoiy viloyatida juda ham kamdan-kam qor yog'adi. Sizlar kelishinglarga mana oppoq qorga burkandi sizlar kelishinglarga. Deyishdi, biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Va shundoq ayozli sovuq kunlar bo'lishiga qaramasdan Navoiylik ko'ngilliklar juda ham ko'pchilikni tashkil qilib kelib biz bilan mazza qilib ishlashdi. Biz ular bilan ishlaganimizda bizani qo'limiz hech narsaga tegmadi desak ham mubolag'a bo'lmaydi, chunki yordamchilar juda ham ko'p edi. Ularga kattadan-katta rahmat. Mana Yurak amri jamoasidagi yigitlarimiz hamma-hammalari rahmat deb qolishadi. Xudo xohlasa endi Navoiy viloyatiga keyingi safar kelganlarimizda bu do'stlarimiz bilan yanada kattaroq ishlarni qilishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Inshaalloh. Imkoniyatdan foydalanib biz mahalliy hokimiyat organlariga ham, ichki ishlar xodimlariga ham, hokimiyat vakillari, mahalla xodimlari hammalariga minnatdorchilik bildiramiz, chunki hammalari faol bo'lishdi, bizni og'irlarimizni yengil qilishdi. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh hali doston aytganda qiladigan ishlarimiz ko'p va biz imkoniyatdan foydalanib mahalliy hokimiyat organlariga, ichki ishlar xodimlariga, mahalla vakillariga hammalariga minnatdorchilik izhor etamiz. Haqiqatan ham biz bilan birgalikda kamarbasta bo'lib xizmat qilishdi. Imkoniyatdan foydalanib men Nurota tumaniga e'tiboringizni qaratgan bo'lardim. Hattoki Navoiyliklar, Navoiy shahridan bo'lgan qadrdonlarimiz biz bu qadar Navoiy viloyati tumanlarida ko'p miskinlar, faqirlar, yetimlar borligini bilmagan ekanmiz.